Internet olamining barcha foydalanuvchilari diqqatiga duduqlanuvchilar uchun tajribali psixolog logoped Nodira G'ofurova maxsus psixologik notiqlik kursiga taklif qiladi. Bunda siz qo'rquv ustida ishlash, nutqdagi duduqlanishni bartaraf etish, ovozni jaranglab chiqishini super mashqlari va matnlarni turli xil yo'nalishlarda professional o'qishni o'rganishingiz mumkin. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Roligimizdagi ma'lumotlarni muhtaram muxlis akademik Rustamjon Abdullayevning Fundamental Economic US saytidan olganimizni sizga eslatgan holda mavzuni boshlaymiz. Navoiy kim? Turkmi, Chig'atoymi yoki O'zbekmi degan savollarga tegishli manbalar asosida javob izlab ko'rsak, shunday xulosalarga kelishimiz mumkinki, bizga ma'lum bo'lgan ensiklopediyalar va Alisher Navoiyning tarjimai holi aks ettirilgan asarlarga murojaat qilsak, ulardan eng mashhurlarida jumladan Wikipediyada ham u Sohibqironi Azam Amir Temur Ko'ragoniy muazzam va uning avlodlari bo'lgan Zahiriddin Muhammad Bobur kelib chiqqan urug' nomiga diqqat qiling. Barlos urug'idan ekanligi to'g'risida ma'lumotlar bor. Biroq uni turk va uyg'ur millatiga mansub degan ma'lumotlar ham mavjud. Shuning uchun ham Alisher Navoiy turk millatiga mansubmi degan savolga faqat katta harflar bilan yo'q, Alisher Navoiy turk millatiga mansub emas deb javob berish mumkin. Sababi, hozirgi davrda rasman turk millatiga ilgari Usmoniylar imperiyasining fuqarolari bo'lganliklari uchun Osmonlar deb atalgan va bu imperiya qulaganidan aniqrog'i qulatilgandan so'ng uning umumiy hududi katta bir qismida 1923-yil 29-oktyabrda Turkiya Respublikasi degan nomga ega bo'lgan davlat tuzilganligi e'lon qilingandan keyin turk deb nom qo'yilgan. Unga qadar esa bor bering. Osmonlar deb atalgan xalqgina mansub deyishimiz mumkin. Boshqa barcha turkiy urug' va millatlarning esa hozirgi davrdagi o'z etno nomlari va har xil davlat hamda avtonom respublika, viloyat va hokazo ko'rinishidagi siyosiy tuzilmalari mavjud. Eng asosiysi esa Alisher Navoiy 1401-yili tug'ilgan Hirot shahri. O'sha paytda Sohibqiron Amir Temur davlatiga qaragan, keyinchalik esa Temuriylardan bo'lmiş Husayn Baykara sultoni bo'lgan Xuroson davlatiga qaragan. Buni bilasiz. Navoiy o'z asarlarini yozgan til turkiy, lekin tarixchilar tomonidan soxtalashtirish yo'li bilan Chig'atoy tili deb atalgan eski o'zbek tili bo'lgan bo'lsa-da, u paytlarda turk degan nomga ega bo'lib, Turkiston degan va turk tili deb atalgan til yagona davlat tili bo'lgan, na davlat va na unday davlatning fuqarolari maqomiga ega bo'lgan hech qanday turk millati bo'lgan emas. Buni unutmang. Sohibqiron Amir Temurning o'zi tuzgan davlatini esa uning o'zi 1391-yili Qarsakpay yozuvi va eski o'zbek tilida Turon deb yozdirganligi to'g'risida ma'lumotlar bo'lib, unga fuqarolari sifatida bo'ysungan 40 ta turkiy urug'lardan o'zining olamshumul ishlarida o'zi mansub bo'lgan Barlos urug'idan tashqari yana faqatgina Tarxon, Arg'in, Jaloir, Tulkchi, Dulday, Mog'ol, Bumo'g'ul, Suldus, To'g'a Qipchoq, Arlot va Tatar deb atalgan 11 nafardan iborat turkiy urug'largagina tayangan xolos. Lekin ular o'sha davrlarda yaxlit bir turk millati, ularning davlati esa turk ulusi deb atalgan emas. Buni ham unutmang. Agar ular fuqaro bo'lgan davlatni ulus qo'shimchasi bilan atash kerak bo'lganida edi, uni ham Jo'ja va Chig'atoy uluslari kabi Temur ulusi deb atagan bo'lardilar. Ammo qarib hamma yozuvchi va shoirlar Sohibqiron Amir Temur to'g'risida so'z yuritilganda uning tilidan aytilgan biz kim mulki Turon, amiri Turkistonmiz. Biz kim millatlarning eng qadimi va eng ulug'i, turkning bosh bo'g'inimiz deyilgan ixtibosini keltiradilar. Undan esa sira ham Sohibqiron Amir Temurning o'zi va uning fuqarolari turk millatiga mansub bo'lgan degan xulosa chiqmaydi. Chunki islomda shu joyni yozib qo'ying, millat tushunchasi yo'q. Islomda odamlar faqat qaysi dinga mansubligi bilangina bir-birlaridan ajratiladi. Buni bilasiz.
Alisher Navoiy Chig'atoy millatiga mansubmi degan savolga yuqorida javob bergan bo'lsak-da yana takroran katta harflar ila yo'q Alisher Navoiy Chig'atoy millatiga mansub emas deb javob beramiz. Chunki Chingizxonning ikkinchi o'g'li sharafiga Chig'atoy ulusi deb atalgan davlat tarixda mavjud bo'lgan va uning ba'zi bir fuqarolari o'zlarini Chig'atoy elatiga mansub deb hisoblagan bo'lsalarda, lekin Chig'atoy millati tarixda hech qachon bo'lmagan. Alisher Navoiy Uyg'ur millatiga mansubmi degan savolga ham baland ovoz bilan yo'q Alisher Navoiy Uyg'ur millatiga ham mansub emas deb hech ikkilanmasdan javob berishimiz mumkin. Chunki hozir Xitoyning Sichuan Uyg'ur avtonom tumanida Uyg'ur nomi bilan ataladigan aholi yashayotgan bo'lsa-da, lekin ular hali millat sifatida shakllanib ulgurmaganliklari uchun elat ko'rinishidagina mavjud xolos. Mirza Haydar Dog'lat guvohlik berishcha, Alisher Navoiy Uyg'ur baxshilaridan, ya'ni Temuriylar paytidagi an'anaga ko'ra, ba'zi bir rasmiy hujjatlarni Uyg'ur tilida yozib yurgan Mirza va kotib bo'lgan Uyg'urlardan kelib chiqqan deb ko'rsatilgan. Biroq Mirza Haydar Dog'latni kelib chiqishi to'g'risida uning o'zi yozgan kitoblardan ham kim ekanligini aniqlash qiyin bo'lganligi sababli Rossiya imperiyasi va Sovet davri tarixchisi Bartol uni Boburning xolavachchasi deb o'ylagan. Uning mashhur kitobiga izoh bergan tadqiqotchilar esa u Mo'g'ullarning Mo'g'uliston va Qashqar tarixida muhim rol o'ynagan Dog'lat urug'idan yoki Uyg'urlardan bo'lsa kerak deb fikr bildirgan. Alisher Navoiy olamdan o'tgach 2 yildan keyin dunyoga kelgan Mirzo Muhammad Haydar qalamiga mansub bo'lgan Tarixi Rashidiyning rus tiliga tarjima qilinib, Vostochnaya literatura saytida keltirilgan ikkinchi kitobida muallif yozgan asl nusxada yo'q bo'lgan izohning 9-chi bobidagi Navoiyga bag'ishlangan satrlarida u o'zining kelib chiqishi jihatidan Uyg'ur baxshilaridan edi. Uning otasini kichkina baxshi deb atar edilar degan so'zlardan so'ng bu qo'shimcha kitobning ilgari tarjima qilib e'lon qilingan nashrida bo'lmagan va o'sha kitobning faqatgina Vostochnaya literatura nusxasida paydo bo'lganligini bildiruvchi so'zlar borligi bu holat ham tarix soxtakorligini qilmishi ekanligini ko'rsatadi. Aks holda Uyg'urlar tarix sohasida juda ham obro'li va yirik mutaxassislardan biri bo'lgan Sovet Ittifoqi Fanlar Akademiyasi akademigi, tarix fanlari doktori Ma'lif Alisher Navoiy Barlos degan turkiy urug'dan ekanligini isbotlashga harakat qilmagan va diqqat bilan eshiting. Navoiyning boshqa tillar ichida bir katta guruh bo'lib bizning davrimizga qadar umr ko'rib kelayotgan turk o'zbek tilida gaplashganligi har bir turkshunosga ma'lum ekanligini tushuntirmagan. Shuningdek, bizning zamonaviy tushunchalarimiz nuqtai nazaridan Navoiy o'zbek shoiri va mutafakkiridir degan fikrlarni yozmagan bo'lar edi. Haqiqat shuki, agar Alisher Navoiy Temuriylar kelib chiqqan Barlos urug'idan bo'lmaganida edi, u Temuriylar mansub bo'lgan shu urug'dan bo'lmish, Xorazon sultoni bo'lib o'tgan Husayn Bayqarodek ulug' zot bilan yoshligidan birga o'smagan va shuning uchun ham uning eng yaqin do'sti keyinchalik esa uning amirlaridan biri va vaziri sifatlaridagi davlat arbobiga ham aylanmagan bo'lar edi. Alisher Navoiy o'zbek millatiga mansubmi degan savolga shak shubhasiz Navoiy o'zbek millatiga mansub edi deb javob berishimiz mumkin. Chunki o'zbeklarni tashkil etuvchi 92 urug'larning ichida Navoiy mansub bo'lgan Barlos urug'i asosiy va katta ahamiyat kasb etadi. Xulosa shuki, qadrdon muxlis, o'zbeklarni tashkil qiluvchi urug' va elatlarni o'rganib va tahlil qilib chiqsak, Barlos urug'i ham so'zlarga e'tibor bering. Hozir elat sifatida Xitoyning Sichuan Uyg'ur avtonom tumanida mavjud bo'lgan Uyg'urlar ham qadimdan o'zbek millati safiga kirishini bilib olishimiz mumkin. Ishonamizki, mavzuni sizda bu borada umuman savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan eng kerakli tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.